Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Musulmonchilikda ham, tibbiyot nuqtai nazaridan ham o'g'il bolani kestirish kerak hisoblanadi. O'g'il bolani kestirish tibbiyot tilida sirkuzitsiya deb ataladi. Tibbiyotda bu muolajani amalga oshirishning bir muddati ko'rsatilmagan. Psixologlarning fikricha, bola qancha vaqtliroq kestirilsa, uning psixikasiga zarar shunchalik kam yetkazilar ekan. Dini ulamolarimizga quloq solsak, ular bolani 7 kunligida kestirish kerakligini ta'kidlaydilar. Amalda bolani kestirish uchun eng yaxshi muddat deb 1 yoshgacha bo'lgan davr belgilangan. Agar 1 yoshgacha ma'lum sabablar bilan ulgurilmagan bo'lsa, u holda 3 yoshgacha kestirish zarur deyiladi. Keyingi kestirish uchun optimal davrni 7 yoshgacha qilib belgilashgan. Lekin 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan davrda bola ko'p narsani anglay oladigan bo'ladi. Shunda bu muolaja uning psixikasiga salbiy ta'sir qilib, muolajadan so'ng uning xarakteri o'zgarib qolishida, injiqligida namoyon bo'lishi mumkin. Bolani qayerda kestirish lozim? Ba'zilar haligacha tabiblarni chaqirtirib bolani kestiradilar. Hozirgi kunda bunday yondashuv to'g'ri hisoblanmaydi. Chunki tabib muolaja davomida shifokor kabi tozalik qoidalariga rioya qila olmaydi. Bu esa keyinchalik yangilanish, yara bitmasligi, qo'shimcha salbiy oqibatlar kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Shifoxonada bolani kestirganda og'ritmaydigan ukol qilinadimi? Bir necha oylik chaqaloqlarga hech qanday anesteziya qilinmaydi. Kattaroq bolalarda umumiy yoki mahalliy narkoz qo'llaniladi. Muolaja ko'pi bilan 15 daqiqa davom etadi. Qaysi hollarda muolajadan so'ng shifokorga murojaat qilish lozim? Kesilgan joydagi shish ko'payayotgan bo'lsa, kesilgan joyda qizarish, yallig'lanish namoyon bo'layotgan bo'lsa, kesilgan a'zodan suyuqlik ajralayotgan bo'lsa, jinsiy a'zoda ko'k dog'lar paydo bo'lgan bo'lsa, tana harorati bir necha kundan keyin ham tushmayotgan bo'lsa, kestirilgan kuni biroz oshishi normal holat hisoblanadi. Bolani kestirish mumkin bo'lmagan holatlar qanday? Bunga to'sqinlik qiladigan biron holat mavjud emas. Muhimi, bola shu payt shamollamagan, biron kasallik bilan kasal bo'lib turmagan bo'lishi lozim. Kestirilgan bola qiynalmasligi uchun uy sharoitida nima qilsa bo'ladi? İlk kunlari bolaning jinsiy a'zosi quruq bo'lishini ta'minlash muhim. Agar chaqaloq bo'lsa, u holda kestirilgan joyda mato yopishib qolmasligini nazorat qilish lozim. Kestirilgan bolaning ichki kiyimlari badaniga yopishmaydigan, havo kirib turadigan bo'lishi darkor. Muhimi, jinsiy a'zoning ichiga hech qanday zarba yetkazilmayotgan bo'lishidir.